Nima boshladilar? Serial haqida ozgina tushunchangiz. Ha, shuni gapirib turdim. Endi oldik, harakat qildik. Bu yog'i endi tomoshabinlar nimasiga ko'rib baho berishar. Biz qo'ldan kelgancha harakat qildik. Serial nomi nima degan? Ha, serial nomi "Ishq fasli". Bilmaysizlarmi hali? "Ishq fasli" degan serial. Mana hozir bitta aktrisamiz turibdi mana. Man gapni nutqim. Yangi unaqa. Isroil. Nutqim yo'q. Sokinlik personajlarni buzib kirgan aktrisamiz bor. O'gay qizi. Odatda o'gay qizlar shunaqa buzib kiradi liniyalarni. O'shalarni mana shu Shahzoda degan qiz o'ynagan. Qaratib ol endi u. A? Mana shu qiz. Yo'q. Anvarlik erta ko'tarilib ketsa, Day. Olamiz. Keling. Man onam bilan sochim bir xil qilib kelgan. Ona, sizni o'qib beraman. Assalomu alaykum, Dilsor aka. Voy. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Sen kelganmiding? Hamida, bizga kofe olib kel. Hamida, bizaga kofe olib keling. Qog'ozni. Stop. Hech narsa undira olmaysan. Lozima. Men ulardan hech narsa istamayman. Men ulardan Shunga chiqarib qo'ysin. Shunday deb eshikni qarsillatib. Начали, ketdik. Birpas. Ko'tardi. Allo, Hamid aka, qayerdasiz? Yaxshi, xizmatkorim. Qo'ygan bo'ladi. Начали. Начали. 219. Ketdik, boring. Kimdir yurdi. Kim yuryapti? Akbar aka, yurmay turing. Bo'ldi, qoting. 32 18. Dilsora, Hamida, aytchi menga. Men shunaqa yomon ayolman. Man shunaqa yomon yo'q. Yo'q, xunukman. Yoki bo'lmasa xunukman. Hamida, yo'q, qo'ysangizchi. Начали. Hamida, aytchi menga. Men shunaqa yomon ayolman. Ko'rsatib turing. "Ishq fasli" tez kunda. Nima qilyapsan bu yerda? Nima qilyapsan bu yerda? Bu yoq pastda gapirishyapti, Pastda eshitayapsan. qara. Men ulardan hech narsa Endi istamayman. Ha, Xudoga Rustam shukur. kuzatyapti. O'zimni narsam yetarli. Men Yaqinroq shunchaki kel, Rustam. ulardan Eshim yo'q. Stop. Bilaman, meni eslay olmaysan. Bilaman, mani eslolmaysan. Bu avariya ta'sirimi yo bo'lmasa Umar senga qanday? Давай. Ketdi, olaylik. Chiqinglar. Turinglar. Chiqinglar hammang. Xudo bilan uni miyasida nima oy. Xullas, undan xafa bo'lma. Umar, xafa bo'lganim yo'q. El, nima yeysiz? Ro'zamanda. Hozir yesangiz olib beraman. Iftordan keyin olib ber. Yo'q, hozir. Syomka qiladi. YouTube'ga qo'yiladi. YouTube'ga. YouTube'da. Murod akani postiga. Qandaysan, Murod aka, подписчик lar? Ishlayapmiz. Xorazm Guch. Xorazm Guch. Limozimni degan.